Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Asrar-ı Uzama deb nomlanadigan dersimizga xush kelibsizlar. Bu derslerimizde tarih-i İslamiyaning ulug' şahsiyatları bilan tanışıp çıkamız. Hozirda yoshlarimiz mana şu ulug'larimizni hayotini bilishlikka, ularni tanishlikka juda ham muhtoj. Ana şu ulug'larimizni ayrimlarini ismini eshitganmiz, ayrimlarini ismini ham eshitmaganmiz. Ismlarni eshitganlarimizni ham faqatgina ular haqida ozgina ma'lumotimiz bor. Masalan, Ibn Sino kim bo'lgan desa, tabib bo'lgan, filosof bo'lgan bo'ldi. Uyog'ichi, uyog'ish narsa yo'q. Bugungi qahramonimiz birodarlar, bugungi darsimiz Abu Ali Ibn Sino haqida. Bu kishi haqida nimani bilamiz? Jahon fan taraqqiyotiga ulkan hissasini qo'shgan o'rtosiyolik, ana shunday bir büyük qomus olimi, g'arbda Avitsena nomi bilan tanilgan Abu Ali Ibn Sino. Biz Ibn Sino deb bilamiz. U kishini to'liq ismi Abu Ali al-Husayn ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn Ali ibn Sino. Bu kishi 370 hijriy yili Safar oyida Buxoroga yaqin bo'lgan Afshon qishlog'ida dunyoga keldi. Bu milodiy yilga 980 yilga to'g'ri keladi. Avvalda aytib qo'yli, bu kishi 60 ga kirmagan ekan. 60 ga yetmagan, ammo tarixda nomi qoldi. Nimasi bilan? Nimasi bilan? Ibn Sinoning otasi va uni akasi zalolatga ketgan Ismoiliya toifasiga mansub bo'lib ketgan edi. Bu islom aqidasidan, sof aqidadan chetga chiqib ketgan Ismoiliylar. Ammo Ibn Sino ularni bu ishiga rozi emas edi. Ismoiliylar islomdan adashgan toifa, bularning ishiga qarshi bo'lgan edi. Aytardiki, men ularda aytayotgan gapini eshityapman. Nima deyayotganligini tushunib turibman, lekin qalbim bunga rozi bo'lmaydi dedi. Ibn Sino 10 yoshigacha birodarlar Qur'onni yod olib bo'lgan edi va arab tili, nahv ilmlarini o'rgangan edi. Keyin tabobatni o'ziga tanladi va umrini mana shu tabobat ilmiga sarf qildi. Yana bir kere aytamiz. Kishi o'zi uchun bir sohani tanlaydi va asosiy kuch-quvvatini, mehnatini, e'tiborini mana shu bitta sohaga burishligi kerak. Ha, albatta boshqa ilmlardan ham xabardor bo'lishi zarur, lozim. Lekin bitta sohani tanladimi? Shuni oxiriga yetkazishlik kerak bo'ladi. Ibn Sino tabobatga oid kitoblarni o'qishga kirishdi va qisqa muddat ichida odamlarning orasida mana shu tabobat ilmida ko'zga ko'rindi. Ibn Sino aytar edi, "Bunqa qisqa muddatda odamlardagi ko'zi ko'rinib qolganligimga hayron bo'lmaslik kerak. Chunki tabobat qiyin ilm emas" derdi. Bu qisqa muddatda ichida ko'zga ko'rinib qolganligimga hayron bo'lmanglar, chunki tabobat qiyin ilm emas. Meditsina qiyin emas ekan. Ibn Sino uchun bu fan qiyin emas ekan. Ha, buni qiyin emasligini mana shu meditsinskiy fakultetda o'qiyotgan talabalardan so'rang. Ana shu tabobat fakultetida o'qiyotgan talabalarning ishi bilan boshqa fakultetda o'qiyotgan talabalarning ishini taqqoslab ko'ring. Lekin Alloh taolo bu kishiga g'ayrioddiy zakovat bergan, mana shunday bir yosh bo'lib turib tabobatda o'zini yurtida ko'zga ko'rindi. O'zini kuchli zakovati bilan tabobatni oson o'rgandi. Shu paytda yoshi 16 deydi. 18 ga kirmagan bola tabobatdagi ustozlardan biriga aylandi. Nimasi bilan? Telefon o'ynash bilan emas bolalar. Internet tayda o'tirish bilan emas, kompyuter o'ynab serial ko'rish bilan emas, kitob o'qish bilan. Ko'p aytayapmiz, hammasi kitob o'qiganini gapiramiz. Endi domla u paytda telefon bo'lganda, kitob o'qishganda deysizlar. Hozir ham kitob bor birodarlar. Xususan mana talabiy ilmlar qaysi fakultetda o'qishdan qat'i nazar o'ziga bir vazifa qo'ysa bo'ladi. Bir yilda mana shu o'zimi sohamga tegishli 20 ta kitobni o'qiyman deb. O'qimasam monchashtiraman. Yoki o'qimasam monchaga ro'za tutaman. Bir nazr qilib qo'ysa bo'lmaydimi shuni? Masalan, o'qimasanglar ham o'tdi bir yil, to'g'rimi? Mana o'quv yili tugadi, studentlar. O'qisanglar ham o'tdi kun, o'qimasanglar ham o'tdi. 16 ga kirgan bola tabobatda Buxoroda ko'zga ko'ringan kishilardan bo'lib yetishdi. Ibn Sinoning ilm sohasidagi dastlabki ustozi Abu Abdulloh Notili edi. U kishi filosof, mantiq ilmini sohibi edi. Xalq orasida u kishining laqabi mutafalsif, ya'ni falsafachi degan laqabi bor edi. Notilining qo'lida ilm va mantiq, mantiq ilmini, hamdasani, falakiyotni o'rgandi. Ba'zi falsafiy masalalarda qisqa muddatda ustozni o'zib ketdi.
Keyin mustaqil o'zi kitob ko'rishni boshladi. Falsafa va mantiq bo'yicha. Uning ustozi Abdulloh Notili Ibn Sinodagi iqtidorni, qobiliyatni ko'rganidan keyin otasiga aytdi. Bu bola ilmdan boshqa narsa bilan shug'ullanmasin. Haqiqatan undagi iqtidorni ustozi ko'rdi. Otasi o'g'li Ibn Sinoga kerak bo'lgan hamma sharoitni qilib berdi va faqat bu kishi ilm bilan shug'ullandi. Bu kishi tinmasdan mutolaa qildi, tabobatdan tashqari boshqa ilmlarni ham o'zlashtirdi. Optika deyilyapti, kimyo, fiqh kabi fanlarni o'qidi. Xususan tabobatni o'rgandi va qayta aytyapmiz, ko'proq diqqati mana shu tabobatga qaradi. Ammo tabobatni oson o'rganganligi bilan falsafani o'rganish oson bo'lmadi. Subhanalloh, Alloh taolo insonga har xil iqtidor bergan. Bo'lmasa o'sha kalla, o'sha zehn, lekin bitta ilm kallasiga kirmayapti. Kullun miyasanun lima xuliqalah deganlar Rasululloh, har bir kishi uchun u uchun yaratilgan narsa oson bo'ladi. Masalan, siz til o'rgana olmaysiz, ammo matematikada kuchlisiz. Bo'ladi. Yoki u teskarisi. Bu kishi falsafani o'rganishi qiyin bo'ladi. O'zi haqida aytadi. İlim va qiroatni o'rgandim. Mantiqni va falsafani hamma juz qismlarini takror o'qib chiqdim. Shu vaqtda bironta kechani to'laligicha uxlagan emasman. Kunduzlari ilm bilan shug'ullanar edim, imkoni yetganicha bor kitoblarni to'plar edim. Men uchun Arastuning Ma varot tabiiy kitobi tushunishim juda qiyin bo'ldi, metafizika kitobi. Agar endi bu tarjima qilsak, tabiatni ortidagi narsa degani. Arastuni mana shu kitobini tushunishim qiyin bo'ldi. 40 marta o'qidim, lekin tushunmadim. Tushunishdan umidim uzildi deydi. So'ngra Farobiyni mana shu Fi ag'rozi ma'badat tabiiy kitobini o'qidim, metafizikaning maqsadlari haqidagi sharhini. Keyin tushundim deydi. Qarang, Farobi bu falsafa uchun yaralgan odam degani. Ibn Sino 40 marta o'qib tushunmagan narsani Farobi 1 marta o'qidi, tushundi va sharh ham yozib qo'ydi. Shuning uchun bir sohada aqlingiz yetmasa bo'ldi, men kallam tupo ekan deb turmoq maqsadli kerak ekan. Tushunmaslik kerak ekan. Aytganmiz u. Maktabda o'qishi zo'r bo'lmasa bolangizni hunarga bering. Ehtimol hunarda bir tengsiz bir usta bo'lib yetishar. Shuning uchun bolalarimizda maktabda o'qishlik yaxshi bo'lmasa-la ko'mib qo'ymaylik ularni umidini. Maylimi? Ehtimol uyattirib qo'yarsiz bilan bizni. Farobi falsafa uchun yaralgan degilar. Bir marta o'qib tushundi, sharh ham yozdi. Qaysi kitobga? Arastuning kitobiga. Ha, uni 40 marta Ibn Sino o'qib nima qilmagan edi? Tushuna olmagan edi. Demak, bunga ham bir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, mana shuncha aql zakovati bilan tushunmadi, chunki u kishiga bu narsa berilmagan edi. Ibn Sino aytadi. Biron tibbiy masalani hal qilishda ikkilanib qolsam, yechim topolmay qolsam, masjidga shoshilar edim. Nimaga? Hamma narsani xoliqi mushkilamni hal qilib bergunicha, qiyin narsani yechib bergunicha tinimsiz unga duo iltijo qilar edim. Qayqa boradi ekan? Hozirchi, "Ey, doktor" deydi, "Alloh xudo deyapti, bolam qara" deydi. Hali eski enalarimiz. Ha, hozir hammasi Alloh xudo deydi, alhamdulillah. Chunki doktor desa, medik desa, ha, tabib desa bu ateist bo'lish kerak edi-da. Amma yoki amaki, shifo Allohdan. Biz faqat sababmiz. Duo qiling, namozda so'rang. Biz ham duo qilamiz desa, hali tabib duo qilsa g'alatida. Bu kishi ruhoniyatini oliyligini ko'ring. Nima qilsamkin, kimga borsamkin, masjidga kelyapti. Masjidga. Ibn Sinoning ruhoniyati mana shunday oliy inson edi. Har qancha ilmli bo'lmasin, har qancha geniy bo'lmasin, birodarlar, odam bolasi baribir banda. U ojiz, u zaif. Bilgan narsangiz ham tilingizga kelmay qolishligi tez-tez bo'lib turadimi? Tilim ujida turib ayta olmayapman deysiz. Ma'da turibdi. Nima qila olmaysiz? Shuning uchun har bitta ishimizda birodarlar tavakkal ta'alloh deyishligimiz kerak. Allohga tavakkul. Ibn Sino aytadi. Uyimga kech kirganda qaytib borib, oldimga chiroqni qo'yib, kitob mutolaasi bilan yoki yozish bilan band bo'lar edim. Agar charchab ketsam yo uyqum kelib ketsa, o'rnimdan turib borib, biror bir ichimlikni ichardimda, o'zimga quvvatim qaytgandan keyin o'tirib yana davom etardim. Ya'ni bir tunni to'laligicha uyqu bilan o'tkazgan emasman. Ya'ni uyquga berilmaganman degan. Agar talib ilm birodarlar qaysi sohani talib ilmi bo'lmasin, o'zini nafsini mana shunday bir jid bilan mahkam ushlamasa, bir narsa albatta erisha olmaydi. Ibn Sino
hayr-ihsonni, sahovatni yaxshi ko'radigan kishi edi. Odamlarning orasida ozgina bir nomi chiqib qolganidan keyin tabib deb. Odamlarni bekarga davolar edi. Ham tajriba, ham hayr-ihson. Ilmini nimasi? Ihson. Hunarini ihson. Tabiblar davolamay qolgan ayrim bir bemorlar bo'ladigan bo'lsa, muolaja qilardi deb kelib, davolardi bepul. Ana shu paytdagi amirlardan biri Mansur ibn Nuh as-Somoni, Somoniylarning amirlaridan, Buxoroning amirlaridan. Uni bir dardi bor edi, hech qaysi tabib davolayolmagan edi. Ibn Sinoni mana shu shaharda atatilib, aytilib, nomi chiqib qolganidan keyin uni ham taklif qilishdi. Ibn Sino keldi-da, mana shu Abirning dardiga shifo topishlikka muvaffaq bo'ldi. Mana endi Ibn Sinoning oldida juda katta eshiklar ochildi. Bu yosh tabibning oldida imkoniyatlar kattasi ochildi. Mansur ibn Nuh Ibn Sinoni o'ziga yaqin qildi. Somoniylarning kutubxonasi o'sha davrda butun O'rta va Yaqin Sharqdagi eng katta va boy kutubxonalardan sanalardi. Ibn Sinoga eshiklar ochildi, endi tinimsiz mana shu kutubxonadagi kitoblarni mutolaa qilishlikka kirishdi. Shunday qilib bu kishiga mana aytayapmiz. Qarang-da, nimasi bilan tanildi? Reklama bilan emas, PR bilan emas, like bilan emas. İlmi bilan, mehnati bilan, xayr-ihsoni bilan, sabr-toqati bilan. Mashhurlik quvilmaydi, ukalar. Mashhurlik sizni topib keladi, agar shunga loyiq bo'lsangiz. O'zi musulmon odam mashhurlik quvmaydi. U oldiga intila olmaydi. Agar shunga loyiq bo'lsa, Alloh taolo shu mashhurlikni berib qo'yadi. Mana bu kishi mashhurlikni quvmadi, yoki 21-asrda vabosi bo'lib mashhur bo'lishdi, birodarlar. Buni ko'p gapirdik. Endi Mansur ibn Nuh vafot etdi. Uni o'rniga o'g'li Nuh ibn Mansur as-Somoni o'tirdi. Bu o'g'li ham Ibn Sinoga katta bir inom, inoyat, muruvvat ko'rsatdi. Tirishchiligi, yashashi bekami ko'z bo'lib qoldi. Demak, kim ilm bilan shug'ullanishlikka katta imkoniyat ochildi. Va mana shu qornini to'g'ligi, jonini tinchligi, tirishlik tashvishidan uzoq bo'lganligi Abu Ali ibn Sinoni ilmida o'zini aksini topdi. Juda ko'p ishlarga u kishi imkoniyati bo'ldi, juda ko'p ilmiy kashfiyotlarni qildi. Mana shu narsaga birodarlar, savdogar aka-ukalar, ahli davlatlar e'tibor qilishligi kerak. Ya'ni ilm bilan mashg'ul insonlar, talib ilmlarga ta'lim berayotgan ustozlar, bular tirishchilik tashvishini qilmaslik kerak. Ularga bu masalada ko'mak ko'rsatishlik kerak. Maktab o'qituvchilariga ham birodarlar. Maktab bizdan pul so'rayotgan bo'lsa, uyataylik. Maktabda muallimlarda ahli ilmlarni qo'llashlik kerak. Birodarlar, agar shunday qilsak, yurtni, xalqni yuksalishiga juda ham katta hissa qo'shgan bo'lamiz. Xalq orasida ilmli bo'lishlik, ilm bilan shug'ullanishlik bizning tilda modniy bo'lgandan keyin shu yurt o'sadi. Bitta Nobelski premiya olgan ham chiqib qolsin shahrimizdan. Chunki zo'r-zo'r iqtidorli bolalar bor, ularga biroq qaramaydi. Ibn Sino kimiya, matematika, hendese va boshqa ilmlarda ham faoliyat olib bordi. Bu kishini ayrim kitoblardan aytamiz. Kitoblari birodalar 400 tadan ko'p bo'lgan. Muxtasar al-Awsat fil Mantiq kitobi, Al-Mabda wal Ma'ad kitobi, Arsadul Falakiyya kitobi va u kishining eng katta va eng mashhur kitobi bu tabobat ilmida yozgan kitobi Al-Qonun. Qoraxoniylar 999-yil Buxoroni zabt etib, Somoniylar davlatini ag'dargandan keyin Ibn Sinoning hayotida ham tashvishli kunlar boshlandi. Chunki taxtini oldirib qo'ygan amirga yaqin bo'lganligi uchun bu kishini ham qomashdi. Vaholanki ilm kishisi edi bu kishi. Qomashdi, keyin u kishi chiqdi qomoqdan. Chiqdi-da, lekin baribir orqasidan qidirilib yurilganligi uchun o'zini do'sti Ibn G'olib Attobning uyida turdi. Birodarining uyida majburiy o'tirishlik davrida juda ko'p kitoblarni ta'lif qildi. Ko'chaga chiqa olmaydi. Qidiruvda bo'lishiga qaramasdan, mana shunday qiyin holatda bo'lishiga qaramasdan bekor o'tirmadi. Kitob yozdi, kitob yozdi, kitob yozdi. Chunki bu kishilar hayotini avvalida o'qigan, to'plagan, o'qigan, to'plagan, endi hayotini bir muddat ekanda to'plagan narsasini tashqariga chiqargan. Bizgacha hozir srednya statistika bitta o'rtacha odamning qo'liga ruchka bilan qog'ozni berib, diktant yozdirsangiz
Tushuninglar, savodsiz bo'lib ketdik. Savodsiz bo'lib ketdik. Bu darslarimizdan aytmoqchi bo'lgan xulosamizni yig'indisak, agar ilmga qaraylik. Bolamizda ilm bo'lsa, unga sarflaylik. Agar yonimizda odam bo'lsa, bolamizda bo'lmasa, unga sarflaylik, qaraylik, ilmga qaytaylik birodarlar, ilm bilan yuksalamiz. Mana u kishi o'tganiga 900-yinchi yilda tug'ilgan bo'lsa, qancha o'pdi? 1100 yil o'pdimi? 1100 yildan beri ismi nimaga aytilinyapti? Ilmi uchun. İlmi için, pulu için, çırağı için, sop koyan imaratı için, kıyan toyu mingan maşinası için mas. İlmi için. İbn Sino tozkılarda oldu da tohtap koladığın adam masada. Mana şu narsa, hama ulu insanlarda hayatıda köremiz. Muamma çıksa, müşküle çıksa, şart kolun kötüleri taslanıp koyanmaz. İmam-ı Nevavi'de ettik, tırışçılığı cüda ağır boyan. Bir ayda bir göç yerledi, iki haftada bir göç yerledi. Madrasani kichkina gene bir hujrasida kültürçiliği o'tkazardi. 45 ga kelib o'lganidi bu odam. 45 ga. Abdulqodir Jiloniy edi, mana kecha suhbatlashdik. Suvdan oqib keladigan yegulik narsani olib beradi. Payg'ambarimizning zurriyotidan bo'lgan kishi. Yirtiq yamoq kiyimlarni kiyib yurar edi. Xaroba yurardi, tomlarga chiqib tunar edi. Lekin qo'lini nima qilmas edi? Taslim bo'lib tushirib olmas edi. Bizning zamonimizga qarab turib, odamlarning besabrligini ko'rasiz-da. Ozgina bir qinchilik o'tkazsa, shart o'qish tashlab olgan. Domlasi bir marta qatti gapirib qolsa, sha orizlab kelmay qo'ygan. Ibn Sino ikkinchi darajalik narsani, ikkinchi sot narsani yaxshi ko'rmasdi. Abu Mansur Jibahiy bilan nahv ilmida arab tilida bahs qilib qoldi. Bahsil qoldi, yengilib qoldi. Jibahiy lug'at ilmida kuchli ekan. Endi Ibn Sino bunga ko'nmaydi, bunga rozi bo'lmaydi. Qanday qilib mag'lub bo'lib qolaman? Qanday qilib past kelaman bu masalada? Dedi-da 3 yil faqat arab tili bilan shug'ullandi. 3 yil faqat lug'at ilmi bilan mashg'ul bo'ldi. Natijada arab tilini eng qadimiy bir nozik, g'arib so'zlarini o'qib o'rgandi. Va mana shu 3 yil ichida 3ta qasida yozdi. 3ta kitob yozdi, ichida qasida arab tilida. Qasidasi bor 3ta kitob yozdi-da, shu eski qadimiy so'zlardan ichiga yozdi. Bir varakka ana şu kasidelerden bittasını köçürüp durup kadimi, garip sözleri var. Halim üstüki su septi. Höl bugenekin kuruttu. Yine su septi, kuruttu. Aptayı koydu. Hulas uzak. Yani kadim ki varakla yoşap kaldı. Ken padişahı huzurge kirgizli mektup. Cibahi şu yerde otur gene de. İma İbn Sina diyen gibi koygen. Padişahı uzatıp durup bu tırşı nasıl oğlum da. Hani okup bizi şahla birinci doğdu. Okup şahla bir olmadı. Şunda Ibn Sino özü keldi de, özü şahla verdiğini. Ve keyin aytdim onu özü yozganligini. Yani aytmoqchi bo'lganimiz Ibn Sino doim yuqori narsalarga intilib yashagan. Himmati oliy bo'lgan. İkinci sort narsaga ko'nmagan. Past narsaga ko'nmaylik. Tushadigan joyimiz plintusga tushib qoldik uje. Dunyo bozorida, ummatlar orasida qaraydigan bo'lsangiz, biz polda turibmiz o'zi. Endi ko'tariladigan payt keldi. İlim bilen, marifat bilen, dinimizi mahkem işleyip bilen burada. Akulu kavli hada ve astagfirullahi li ve lekum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Asrarul uzama, uluğlarının sırları da namlanken dersimizi, nabattakisi, keçe, tababat ilminin sultanı, Abu Ali İbn Sina hakkı da ders başla genedik. O kişinin yaşlığı, ilim alışlığı, o kişinin iktidarı, aqli imkoniyatlari haqida batafsil to'xtalib o'tgan bo'ldik. Mana endi birodarlar davom etkizamiz. Demek Abu Ali ibn Sinoning laqabi Shayxur Rois. U kishi astronomiya ilmini ham yaxshi ko'rib o'qib o'rgandi, 8 yil shu ilm bilan mashg'ul bo'ldi. Mana shu ilmga oid bo'lgan kitoblarni o'qidi, xususan Ptolemeyni va boshqa olimlarning kitoblarini o'qidi. Va juda qisqa muddatda mana shu astronomiya ilmiga atab yozilgan Al-Insof fil Arsod kitobini yozdi. Ya'ni astronomiyada ham ilmga ega bo'lgan va kitob yozgan. Demak, ilm ketidan ilm o'rgangan, bitta ilm bilan to'xtab qolmagan, hamma ilmlardan kerakli miqdorda u kishida bo'lgan, lekin asosiy ishi baribir tabobat edi, meditsina edi. U kishini qilgan mana tabobatga taalluqli bo'lgan kashfiyotlari, ilmiy izlanishlari juda ham ko'p, ayrimlarini o'qib o'tamiz. Ibn Sino birinchi bo'lib kasalni bir odamdan ikkinchisiga yuqishligi haqida so'z ochgan edi. Kasalni yuqmaydi deb ishonadi u davrdagi odamlar. Diabet, saxr. Diabet kasalligini
u siydigini holati shu jumladan undagi shirinlik moddasiga qarab tashxis qiladi. Diabet kasalligida siydikda qand moddasi bo'lishini 1775-yilda ingliz olimi aniqlagan edi. Ya'ni bularning kashfiyoti bo'lib ketdi, lekin o'zi asli bu ingliz olimidan 700 yil avval Abu Ali ibn Sino bu haqiqatni kashf qilib qo'ygan edi. Tabobat tarixida birinchi bo'lib Ibn Sino vabo bilan o'latni o'rtasini farqlab bergan edi. Meningit, oshqozon yarasi, sariq kasalligi, plevrit, mohol, zahm, qizamiq, suv chechak, kuydirgi kabi kasalliklarni belgilashdi va ularni kechish jarayonini puxta qilib tasvirlab bergan edi. Quturish kasalligini ko'rinishlari, uni yuqumli xarakteri, bemorning bu kasallikdagi holatini juda to'g'ri aniqlab bergan edi. Keyin 1804-yilda, 800 yildan keyin Yevropalik olim Cinke quturgan hayvonni so'lagi yuqumli ekanligini tasdiqlagan edi. Qaraylarda yangi har qanday narsa yaxshilab unutib olgan eski narsa degan gap bor. Tushunali bo'ldimi? Avval bu narsa bo'lgan, yaxshilab esdan chiqarib yubordik, buni yangilik qilib kashf qilib kelishdi. Abu Ali ibn Sino ulardan 700 yil, 800 yil burun bu narsani kashf qildi, lekin siz bilan biz buni ko'tarib chiqmaganligi uchun g'arblar bizni kashfiyot deb ko'tarib chiqdi, nima turibsiz bu yerda? Yelka suyagini chiqishini oddiy bosish yo'li bilan davolashligan Ibn Sinoga tegishli hozirgacha mana shu uslub Avitsena usuli deb ataladi. Umurtqani qiyshayishini Ibn Sino o'zi ixtiro qilgan yog'och moslama yordamida suzatgan. Bu usulni 15-asrda fransuz tabibi Kalo yana qaytadan kashf qilgan. Yana qaytarib aytyapmiz, bizi bobo kalonimiz kashf qilgan narsani biz o'rganib olib chiqib taqdim qilmadik xalq xaloyiqqa, dunyoga boshqalar kashf qilib. Yana u kishining qilgan kashfiyotlardan bittasi suyaklarni gipslash usuli ham Ibn Sino tomonidan keng qo'llangan. Lekin keyinchalik bu uslub esdan chiqib ketgan. Yevropalik tabiblar tomonidan 1852-yilda yangi ixtiro sifatida olamga taqdim qilingan. Jarrohlikda anesteziya masalasiga alohida e'tibor bergan. Haligi og'riqni sezdirmaslik uchun ishlatiladigan narsa anesteziolog deydi. Anesteziologiya bo'yicha Ibn Sino katta e'tibor bergan shu masalaga. Buning uchun u afyun, mingdevona, nasha va hokazo narkotik ta'siriga ega bo'lgan dorilardan foydalangan. U kishini ishlaridan yana bittasi kasallikni davolashda Ibn Sino shaxsiy gigiyenaga alohida e'tibor berishligini ta'kidlagan. Hamda uyquni tartibga keltirish va jismoniy mashqlarni ahamiyatini katta ekanligini uqtirgan. Nimani ahamiyatini? Sportni. Mana Ibn Sinoning hikmatlarini ham o'qib beraman suhbatimiz oxirida. Hozir mana ayni mana shu sportga taalluqli, jismoniy mashqlarga taalluqli bo'lgan ayrim hikmatlarni o'qib beraman. Bu tabiblarning tabibi, tabiblarning ustozi sport haqida nima deyapti? O'z vaqtida me'yori bilan badan tarbiya qilgan odamga dard yaqin yo'lamaydi. To'g'rimi doktorlar? Me'yorida, o'zini o'ndida jismoniy mashqlar bilan shug'ullangan odamga dard yaqin yo'lamaydi. Masalan, shu yugurishlik bilan, terlashlik bilan, jismoniy harakatlar bilan juda ko'p kasallarni oldi olinadi. Yana aytar edi. Badan tarbiya bilan mashg'ul bo'linsa, hech qanday dori darmonga zarurat qolmaydi. Buning uchun muayyan bir tartibga rioya qilishlik ham shart. Endi sport ekan deb turib, bir yo'li o'lib olmasin. Mana shu sport bilan doimiy shug'ullanayotgan bir jamoa akalarimiz bor, yosh 50 ustida. Shulardan bittasi 20 ming so'm, 20 ming so'mlik ukol olardi ekan. Bir yil, bir yarim yil o'sha tinmoqqa kelib shug'ullanib yurib, shu dorilarni olmay qo'yibdi. Tushuninglar, 20 ming so'mlik ukol bilan yurar ekan, shuni qilmasa bo'lmaydi bir yilga. Tushuninglar akalar, sportga qaytish kerak. Bu haliga yoshlar qiladigan ish emas. Bu har bitta musulmon qilish kerak bo'lgan narsa. Bolalarni tarbiya qilaman demanglar, ular baribir sizlarga o'xshagan bo'ladi. Shuning uchun o'zingizlarni tarbiya qilinglar deyapti hakim. Bolangni tarbiya qilaman dema, baribir senga o'xshagan bo'ladi. Sen o'zingni tarbiya qil. Shunda bolangni tarbiya qilgan bo'lasan. Balam, bu sigaret yomon narsa. Buni chekmagin. Deb tursa. Sport bilan shug'ullanishlik kerak desa, chiqib o'zi bir to'r qadam yugurib qo'ya olmasa.
Mana shu sport bilan shug'ullanishlik birodarlar bir qandaydir kollektivga qo'shilib olishlik kerak. Chunki uyida begovoy daroshkasi bor odamlar eshitib turinglar. Olganinglarda uzog'i bir hafta yugurgansizlar. Yo, ko'proqmi? Xo'p, shunaqa bo'pti. Endi bir hafta deylik. Begovoy daroshkani palon pulga qiziqib olganlarni 99% uyida chang yosib turibdi. Shu gapim to'g'ri bo'lsa qo'l ko'tarib qo'yinglar. Uyga turnik qilib qo'yganlar, bir oyda necha marta osilasizlar. Agar siz o'sha bir sport bilan doimiy shug'ullanadigan bir jamoaga a'zo bo'lsangiz, bir kollektivga, hayrola, nima kelmayapsan? Kelmasan 500 so'm ishlab deydi-da, holimizni nima qiladi? Qistab olib ketadi. To'g'ri aytayapmanmi? Hatto ayrim akalarimizni ko'rdik, garderobini almashtirishga to'g'ri keldi. Chunki shu semirib ketgan kiyimlari, keyin haligi kostyumini kiysa, xuddi akasini kostyumini kiyganda yo'q qolgan. Tushuninglar akalar, sport bilan shug'ullanishlik bizning xohishimiz, bizning nimamizdagi ixtiyorimizdagi narsa emas, biz vojib bu. Tushuninglar, siz o'zingizga sog'ligingiz kerak bo'lmasa, xotiningizga kerak, bolalaringizga keraksiz, jamiyatga keraksiz. Tushuninglar shu narsani. Mana Ibn Sino aytayapti. Badan tarbiyani tark etgan odam aksari xarob bo'ladi. Zero harakatsiz qolgan a'zolarning quvvati zaiflashadi. Suyak unga doim nagruzka kelib ezilib tursa quvvat olar ekan. Suyakka yuk tushib tursa yana quvvatli bo'lar ekan. Bekorchilik va aysha ishrat nafaqat nodonlik olib keladi. Ayni vaqtda kasallikning tug'ilishiga ham sabab bo'ladi. Demak, Ibn Sino mana shu jismoniy mashg'ulotlarga, sportga juda ham qattiq e'tibor bergan. U kishining ishlaridan Ibn Sino'ning bir kasallikni boshqa bir kasallikni chaqirish yo'li bilan davolash uslubi ham e'tiborga molik. Bitta kasaldan qutulish uchun ikkinchi kasalni yuqtirish kerak. Masalan, u tutqanoqni davolashda 4 kunlik istima bilan og'rishni foydali deb biladi. Tutqanoqni davolayotganda 4 kun istimaga kirsin der ekan. Chunki 4 kun istima bo'lganda, demak shu tutqanoqni nima qilar ekan? Yeyib yuborar ekan. Endi qarab turing. Mana shu uslubni qo'llab Avstriyalik psixiatr Wagner 1857-1940 yilda yashagan shu uslubni qo'lladida zaxm kasalligini nima bilan davoladi? Bezgak kasalini yuqtirish bilan davoladi. 1927 yilda Nobel mukofotiga ega bo'ldi. Bizi bobomiz keltirib qo'ygan uslub bilan bir kasalni davolash uchun boshqa kasalni yuqtirdi, Nobel mukofotiga ega bo'ldi. Mana shuncha ilmlardan xabardor bo'lgan, lekin asosiy ishi tabobat bo'lgan. U kishi o'zini asrini birinchi raqamli tabibi bo'lgan edi. Birinchi raqamli tabibi. U kishining kitoblari boshqa tillarga tarjima qilinganidan keyin 400 yilgacha yer yuzidagi birinchi tabib o'rnida turdi. Musulmon La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh degan, Qur'onni 10 yoshigacha yodlagan, 5 marta namoz o'qigan, roza tutgan, zikr aytgan sunnatlarga amal qilgan odam olim 400 yilgacha yer yuzining eng birinchi raqamli tabibi bo'lib turibdi. Birodarlar, din to'smaydi, din rivojlantiradi ilmda, din ilmga turtiydi odamlarda. Diniy bilimni o'qisang, ular to'xtab qolasan, unaqa gap yo'q. Agar diniy bilimni o'qib turib, dunyo bilimiga intilmayotgan bo'lsangiz, diniy bilimni tushunmabsiz siz. Siz o'zingizga kerak bo'lgan farzi ayin bo'lgan ilmni o'rgandingiz. Endi qolgani farzi kifoya diniy ilmda. Bir toifa odamlar kat diniy ilmda chuqurlar bilan shug'ullansa, qolganlardan soqit endi chiqing. Dunyo ilmiga ham o'ting, agar qo'lingizdan kelsa. Ibn Sino'ning eng mashhur kitobi Al-Qonun va Imom Rozining mana shu eng mashhur kitobi Al-Mansuri fit-Tib. Mana shu ikkala kitobi 17-chi asrgacha Yevropaning eng katta jamiyalarida o'qitiladigan asosiy kitob bo'lgan edi. Biz hozir nima kimlarga murojaat qilyapmiz? Apolonchining kitobi, Pokunchining kitobi deb turib, g'arbni olyapmizda. Lekin ular birodarlar 17-chi asrgacha bizning bobo kalonlarimizning kitobini o'zlariga asosiy manba deb bilgan. Ximiya sohasidan bu kishi izlanishlar olib borgan. O'zini xos laboratoriyasi bo'lgan edi, juda ko'p ilmiy tajribalarni o'tkazar edi. Ibn Sino yana ta'lim tarbiya ilmida ham olimlardan edi. U kishini As-Siyasa deb nomlanadigan kitobi bor. Mana shu bir inson tarbiyasi, farzandlarni tarbiyasiga alohida mana shu to'xtalib o'tgan shu kitobida. Ibn Sinoning fikriga ko'ra, bolani tarbiyasi
onu hayatını evvelileri bulup keyin to'xtab qoladigan narsa emas edi. İbn Sino'nun nazarida tarbiya bola tug'ilgandan boshlab jamiyatga kirgungacha bo'lgan davrda davom etadigan ish edi. Yana alohida aytadigan gapi tarbiyada. Bolani maktabga borishdan avvalgi davrida ruhiy va zihniy tomoniga ko'proq e'tibor berishlik kerak edi. Mana shu davrda bolaning shaxsiyati shakllanadi. Birodarlar, 7 yoshargacha dunyo qarashi shakllanadi. 7 yoshargacha oq qoradan ajratadi. 7 yoshargacha yaxshi yoki yomon odatlarni o'ziga yuqtiradi. Shuning uchun 7 yoshargacha poshshodaqa muomala qil degan biz ota-bobolarimiz. Endi ilm o'qitishlik, ta'lim masalasida esa Ibn Sino'ning fikri hammaga bir qolipdagi shablon uslubida dars berishlikni to'g'ri bilmas edi. Balki har bitta bolani iqtidori, qobiliyati va nimaga moyilligiga qarab turib alohida unga ta'lim berishlik kerak edi. Ya'ni tilga qiziqadigan bo'lsa ko'proq urg'u tilga berilsin. Matematikaga iqtidori bo'lsa, ukron qayqa bo'lsin, matematikaga bo'lsin. O'quvchiga mukofot va jazo uslubini ham u kishi qo'llashlik kerak deradi. Endi jazo deganda u biretini sindirib yuborish, jonini achitish, hali achchig'ingizni unga chiqarib olish emas. Qilgan xatosini tushuntirib qo'yishlik. Agar xato qilgan bo'lsa, undan domla yuz o'girib olishi, gapirmay qo'yishi, o'zidan nari qilishi, ogohlantirishi, shunda ham bo'lmasa bir yengiroq nima qilishi, kaltaylashligini Ibn Sino kerak degan ekan. Maqsad jonini ortib sindirib qiynash emas, xato qilganligini muloyimlik bilan nima qilish, tushuntirishlik. Ibn Sino, Alloh shuni rahmat qilsin, yashagan davri siyosiy barqarorsizlar davri edi. Inqiloblar, qo'zg'olonlar, urushlar, ammo bu narsalar Ibn Sino'ni o'zini ilmiy faoliyatini yuritishdan to'xtatib qo'ygani yo'q. 450 ta yaqin kitob yozgan. 60 ga kirmagan odam. Shundan 274 tasi bizning davrimizgacha yetib kelgan. Bulardan 80 tasi falsafaga tegishli bo'lgan, 40 tadan ko'prog'i tabobatga oid bo'lgan. Yana undan tashqari u kishini yozgan kitoblari qaysi fanlar bo'yicha edi? Mantiq, psixologiya, tibbiyot, astronomiya, matematika, musiqa, kimyo, axloq, adabiyot va tilshunoslik. O'zi bitta universitet o'gan ekanmi? Mana shu ilmlarning bittasi bitta fakultet, bilasizmi? Filosofiya fakulteti deydi, tibbiyot fakulteti deydi, matematika fakulteti deydi, kimyo fakulteti deydi. Qarang-da, bu odam o'zi bitta universitet bo'lgan. Yana 60 ga kirmagan bu kishi vafot etgan edi. U kishining falsafasi haqida so'z aytadigan bo'lsak, bu juda ham darsimiz cho'zilib ketadi. Mana u kishining ayrim hikmatlarini o'qib beraman. Hikmatlari. Hikmat nima? Kishi o'qib o'rganib, yillar davomida to'plagan aqliy boyligi. Mana hozir eshitdik, Ibn Sino'da mana shu to'plagan boyligi bizga ikki qator, uch qator so'zda namoyon bo'ladi. U kishi aytardi. Ilm narsalarni inson aqli yordami bilan o'rganishlikdir. Yana aytaradi. Kundalik rizq haqida ko'p qayg'uraverma. Shu bilan mol orttiraman deb o'zingni qiynaverma. Chunki har kim o'zining nasibasidan ortiq bir dona ham don yeya olmaydi. Molu dunyoing seni aldamasin. Chunki asragan molu dunyoing boshqalarniki bo'ladi. Ularni sarf eta olsang, o'sha seniki bo'ladi. Ishlatmading, to'plab qo'yib ketdingmi, boshqalarga o'tdi. Kishi uchun eng foydali, dilni yorituvchi narsa qanoatdir. Eng zararli, nafratli narsa hirs va g'azabdir. Boshqalarda ko'rganini juda qattiq istamasliging ham qanoat hisoblanadi. Ya'ni kuningga rozi bo'lish deganida bu-chi. Ey xoyu havasga berilgan nafs, ey xoyu havasga berilgan nafs, tez bo'l. Chunki sen bir nafasning himoyasidadirsan. Nima degani? Seni ushlab turgan narsa bitta nafas. Kirdi, chiqmay qoldi, tugading. Chiqdi, kirmay qoldi, tugading. Sen o'zi bitta nafasning hukmida turibsan. Tezroq bo'l, ya'ni savobli ishlarni qilishlikka. U kishini bir ajib so'zlaridan men ko'p joylarni kezdim va olam ahvoliga qaradim. Unda hayronlik kaftini iyagiga tirovchi yoki pushaymonlik barmog'ini tishlab turishidan boshqani ko'rmadim.
Odamlar şu ikkitadan bittasi ekan. Yo hayotni ishiga hayron lob bo'lib turganlar, yoki o'tkazgan kuniga pushaymonga barmog'ini tishlab turganlar. Jur'at degan narsani o'rganaylik. Jur'at. Qo'rqmaylik, bir narsani qilishlikka hisob kitob qildik, rashot qildik, tavakkal qilib kirishib boraveraylik. 7 oyla bir kez deyiladi. Bizda shu 77 marta o'lchab turib, bir marta ham kesmaydigan bo'lib ketgan odamlar. 7 o'lcha bir kesish kerak. O'lchashda maqsad nima edi? Kesishida. Qarang. Odamlarning botiri kelajakdagi ishlardan qo'rqmaydi. Odamlarning botiri kelajakdagi ishlardan qo'rqmaydi. Kamolat hosil qilishdan chetlangan kishi odamlarning eng qo'rqog'idir. Biznes qilyapmiz, sport bilan shug'ullanyapmiz, ilmga kirishyapmiz, nimadir qilyapmiz. Shunda ikkilanish paydo bo'ladi. Bo'larmikin? Qana bo'larkin? Qadam bosib ko'ringda. Siz sababini qilib Allohga tavakkal qilib qadam bosingda Alloh shunaqa iqtidoringizni ochib qo'yadi. U iqtidor qachon ochiladi, bilasizmi? Burchakka taqalganingizda. Odamlarning botiri kelajakdagi ishlardan qo'rqmaydi. Kamolat hosil qilishdan chetlangan kishi odamlarning eng qo'rqog'i. Falak juft soqqaga o'xshaydi. Olam uning taxtasiga. Ajal o'ynaydi, bizlar donai xom. Har kim hodisalardan ibrat ola bilsa, ya'ni boshidan o'tkazgan kunlardan tajriba chiqarishni, xulosa chiqarishni bilsa, avvalgilarda tajribasidan foydalanishni bilsa, har kim hodisalardan ibrat ola bilsa, boshi qattiq otga o'xshagan bu falak unga bo'yinsunaveradi. Hayo insonning abadiy go'zalligi va latofatidir. Hayosiz yuz jonsiz jasadga o'xshaydi. Mana birodarlar, ayrim hikmatlarni o'qidik. Mana shuncha ilmlarda olimlik darajasi yetgan, 400-500 yil tabobat ilmini sultoni bo'lib turgan Ibn Sinoni hayoti kuzatishlari, u kishining tajribalari, hikmatlari. Ibn Sino yoshi 60 ga qarab yaqinlashar ekan, g'ayrati, shijoati so'nib qolgani yo'q. Umri davomida to'plagan ilmini ummatga halqa yetkazishlikda u kishi harakatdan to'xtab qolmadi. Ammo umrining oxiriga borganda birodarlar, u kishiga bir dard yetdi. Dard og'ir bo'ldi. Bir hafta yaxshi bo'lib yurardi, bir hafta kasal bo'ladi, bir hafta yaxshi bo'lib yurardi, bir hafta kasal bo'ladi. Xullas, o'zini davolashga kirishdi. Dorilarni ko'p iste'mol qildi, ammo foyda qilmayotganligini ko'rdi-da, dardini davolashdan umidini uzdi. U kishining atrofidagi tabiblar kelib, davolamoqchi bo'lishganida, ularga qarab turib, tabobatni men o'rgatganman sizlarga. Bu dardimni davoi yo'q dedi. Kim davolamayapti o'zini? Davolovchi o'zi dard berdi-da. Endi uni davosi faqat ajal. Keyin dedi. Qora tuproq qaridan tortib, to zuhal cho'qqisigacha bo'lgan dunyoning hamma mushkul masalalarini hal qildim. Men har qanday makr va hila tuzog'idan qutulib chiqa oldim-u, ammo o'lim tugunini yecha olmadim. Shundan keyin g'usl qildi, istig'for aytdi, molini kambag'allarga sadaqa qildi, Allohdan savob umidida qo'lidagi qulini, xizmatkor yigitini qulini ozod qildi va har 3 kunda Qur'onni xatm qilishga kirishdi. Hayotini boshi Qur'on bilan boshlangan edi birodarlar. Hayotini oxiri nima bilan tugayapti? Qur'on bilan tugayapti. Shunday qilib, tabiblarning sultoni, eng ulug' tabib Abu Ali ibn Sino o'zini dardiga davo topishlikka imkoni bo'lmadi va 428 yilda vafot etdi. 980 yilda tug'ilib, milodiy 1037 yilda vafot etdi. Shu payt u kishining yoshi 57 yoki 58 yetgan edi. Mana birodarlar, siz bilan biz atana aytib faxrlanadigan, butun yer yuziga tabobat ilmini o'rgatgan, 500 yillab, 600 yillab yer yuzidagi birinchi raqamli tabib bo'lib turgan bobomiz Abu Ali ibn Sino rahmatullohi alayhi haqida Alloh bizga bildirgani va sizlarga yetkazganga imkon topganimiz mana shu bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo ibrat olishlikni va ularga iqtido qilishlikni hammamizga nasib etgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh.